Miradin darvoza yasaydigan ustakalarimiz oldiga kelganmiz hozir. Ustakalarimiz bu darvozalarni eng arzon narxlarda qilib berishyapti ekan. Narx qiziq bo'lsa, narxini oxirida aytaman. Bu darvozamiz eng qalin metaldan ishlangan. Qalinligi ham mana ustakamiz ko'rib qo'yishingiz mumkin. Vahshim qalin. Ichlari ham polniy shumka bo'lgan. Metallari, temiri, hammasi usta xizmati, kirasi sepishi, uстановkalari ham ichida qilib ustakalarimiz eng arzon narxda qilib berishyapti. Ichki tomonlari, ochilishlari, ichki tomonlari, qalinligi, kraskani ham eng zo'ridan o'sha mashinani kraskasidan qilib berishyapti ekan. Dizaynlariga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Dizaynlari ham eng so'nggi dizaynlarda xohlagan dizayningizni qilib berishaverar ekan. Hozir bunaqa dizaynlar ming xil atrofida bor ekan, tanlab xohlagan dizayningizni qilib berishaverar ekan. Narxlari ham ashunga qarab ketaveradi. Bu darvozamiz narxi 1 kvadrati 1 million so'mdan chiqyapti ekan. Materiali, usta xizmati, kraskasi, laki, shumkasi, hamma narsasi ichida qilib berilyapti ekan. Bu bo'lsa, nomerlarni pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin.